Ananaviy yer tekislash usullarini qo'llashda yoki yer umuman tekislanmaganda sug'orish suvining dala bo'ylab yoyilishi bir tekislik kechmaydi. Yerning botiq joylariga ko'p suv to'planib, ortiqcha namlik hosil bo'ladi. Yerning tepalik joylariga aksincha suv yetib bormay, ekin uchun yetarlicha namlik hosil bo'lmaydi. Buning natijasida o'simlik rivojlanishi turlicha kechadi. Hosildorlik kutilgan natijani bermaydi. Yerni lazerli tekislash bu kamchiliklarni bartaraf etadi. U fermer uchun qator afzalliklarga ega. Birinchidan, suv yer yuzasida bir tekis yoyilishi natijasida yerni shabligi 3 cm teng bo'ladi. Buning natijasida suv tejamkorligi 20-25% yetadi. Ikkinchidan, ekinlarga suv va ozuqa moddalar oz vaqtda va teng miqdorda yetib borishi sababli o'sish bir tekislik kechadi. Hosildorlik esa 5-7% oshadi. Uchinchidan, sug'orishda ishchi kuchi va vaqt tejaladi. Yerga to'g'ri ishlov berilganda maydonlarni 3 yilda bir marta lazerli tekislash kerak bo'ladi xolos. Ya'ni ikkinchi marta yerni lazerli tekislaganda lazerlash xizmatlari 2 barobarga arzonga tushadi. Hozirda Toshkent viloyatida faoliyat yuritayotgan Chirchiq Selmash korxonasi lazer yordamida yer tekislovchi agregatni ishlab chiqarmoqda. Ushbu korxona asosan zamonaviy va yuqori unumli qishloq xo'jaligi texnikalarini ishlab chiqarishga ixtisoslashgan hamda mahalliylashtirish darajasiga erishgan. Korxonada 25 xil turdagi texnikalar mavjud. Osiyo va Yevropa hamda O'zbekiston bo'ylab sotuvlar amalga oshiriladi. Korxona tomonidan ishlab chiqarilgan texnikalarga 1 yillik kafolat va 1 yil davomida texnik xizmatlar bepul amalga oshiriladi.